Otabek aka, Namangandagi eng qimmat ofislardan bittasini sizlar qilib beribsizlar. Aka o'zi bu yerga nima ishlar qilindi va eng qizig'i qancha pul ketdi? Farruxbek, rostdan ham bu proyektimiz Namanganda eksklyuziv proyektlarimizdan bittasi bo'ldi va juda ham ko'p pul ketdi, bemalol aytish mumkin. Keling, bu pulni qancha ketganini aytishimdan avval bu yerga nima ishlar qilganimizni birma-bir tushuntirib bersam. E'tibor berib qarasanglar, bu ofisimiz to'liq natural materialdan ishlatilgan va biz ishlagan hamkorlarimiz ham original firmalar. Otabek aka, mana shu kreslo divanlar ham juda ham boshqacha ekan-a? Boshqachaligi o'ziga xosligi bor, ya'ni Zebrano brendiga tegishli. Zakazga olib keltirganmiz. Narx taxminan 8,5–9 ming dollar atrofida. Rostdan? Albatta. Juda ham zo'r. Yana bu yerda eksklyuziv, mana shu devorlarimizga ishlatgan to'liq materiallarimiz toza shpondan ishlatilgan va bu shpon eksklyuziv zakazga keltirilgan. Bu yerni o'zida har bittasini ranglatishiga ham, ko'rinishlariga ham o'zim avtorskiy turib berganman. Juda ham zo'r aka. Mana bu kartinkalar ham o'ziga xos holatda, juda ham chiroyli holatda turibdi. Har bitta kartinani mijozimiz o'zlari zakaz berganlar, ya'niki ularga hozirgi vaqtdagi taho mashinasi yoqar ekan, taho mashinasini shunaqa kartina ko'rinishga keltirgan. Juda ham zo'r, juda ham zo'r. Keyingi ishlarimiz nimalar bo'ldi aka? Bu yerda deyarli hamma ishimiz o'ziga xos, eksklyuziv. Birma-bir sanab bersam juda ham ko'p vaqt ketib qoladi. Asosiylarini aytib o'tishim kerak. Mana bu yerda direktorskiy stolimiz bor. Bu Kano brendiga tegishli. Buni dizayneri italyanец. Ya'ni buni eksklyuzivligi to'liq bitta taxtadan, yaxlit taxtadan chiqqan bunaqangi direktorskiy stol. Ya'ni bu eksklyuziv butun dunyoda faqat shu odamda bo'ladi xolos. Ya'niki bitta mana shu ofisda bor. Bitta shu yerda bo'ladi xolos. Narxi ham taxminan 6,5–7 ming dollar atrofida chiqadi. Mana shu bitta stol 6,5 ming dollar atrofida. Xuddi shunday. Juda ham zo'r. Otabek aka, endi hammani qiziqtirgan savol, mana shu ofisda shu holatga kelguncha qancha pul ketdi? Farruxbek ukam, o'zingiz ham ko'rdingiz, bu yerda birorta ham detal shunchaki emas, hammasi eksklyuziv va premium. Devordan tortib pol, ya'niki har bitta dekorativ elementgacha eng premium, eng eksklyuziv qurilish mahsulotlarini ishlatganmiz. Mana shu ofisni, mana shu holatga kelgungacha 70 ming dollar atrofida pul ketdi. Balki bundan ko'p ham bo'lishi mumkin. Rostdan, mana shu bitta xonani o'ziga 70 ming dollar. Shunday. Juda ham zo'r aka. O'zi bunaqa ofisda ishlash uchun nima ish qilish kerak? Har qanday odam ish qilishi mumkin. Ya'niki siz o'zingiz sohangizda eng lider bo'lsangiz, eng yaxshi ilm egasi bo'lsangiz, bundan ham go'zal, bundan ham zo'r ofislarda ishlashingiz mumkin. Siz ham shu ofisga havas qilgan bo'lsangiz, videoga hoziroq like bosib, shunaqangi ofisni ravo ko'radigan yaqiningizga videoni jo'natib qo'ying. Agar sizga ham eksklyuziv dizayn proyektlar xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, Otabek me'morga murojaat qiling.